Ketdingmi? Katta kvadrat xohlaganlar uchun maxsus taklif: umumiy 120 kvadrat, lokatsiyamiz bomba, 17 maktabni qarama qarshisi. Video davomida sizga ma'lumot berib o'tamiz. А я такой начищенный весь из себя, напыщенный весь из себя. Если бы не вышло, я бы точно вышел из себя. Куда еще симпатичнее, харизматичнее. Сутками стучат. 8 qavatli дом ni 5 qavatidan 3 xona bemalol 4 xonali qilib foydalanib olsangiz bo'ladi. Umumiy 120 kvadrat. Gaz, свет, suv, liftlarimiz 24 ga 7 xizmatingizda. Narxini 88 500 deyishyapti. To'g'ridan to'g'ri xonadon egalari bilan savdo qilib xarid qilishingiz mumkin.